Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga 1060 ga 1060 o'lchamdagi uyni proyektini ko'rsataman. Yo'da 2 ta yotoqxona, 1 ta mehmonxona va 1 ta oshxona va 1 ta hammom. Ya'ni sanuzelliklari holi bor, katelni xonasi bor va teraskasi bor. Chizman ko'rsataman. Ko'rib turganlaringdek, sizlarga 16 16 16 teraska. Bismillah, teraskadan kirganimizdan o'ng tomonga borib burilsak katelni, ya'ni 3 kvadrat metr, bu 1.5 ga 1.5, 3 kvadrat metr. Kirganimizda hol, ya'ni hol bayoq. Holdan o'ng tomonga burilsak oshxona. Oshxonamiz o'lchami 3 metrga 4 metr oshxonamiz o'lchovi, ya'ni 12 kvadrat metr. Oshxonadan chiqsak hammom. Hammomimiz o'lchami 2 ga 2, va hammomdan chiqsak yotoqxona, birinchi yotoqxona, bunimiz o'lchami 3 ga 4, ya'ni oshxonamiz o'lchamidan deyarli bir xil 12 kvadrat metr. Undan chiqsak yana bitta yotoqxona. Yotoqxonamiz o'lchami 3 ga 4, bu ham xuddi shunday ikkinchi yotoqxonamizga o'xshab 12 kvadrat metr. Va mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz uzunligi 3 ga 6 10 6 10, aytganimdek fundamentda tashqi qismi 50 bo'lgani uchun, mana 50 ga 50 bo'yini bilmadim, endi o'zlaringa moslab qilasizlar. Men 50 qo'ydim, eniga 50 qo'ydim. 50 ga 50. Ichki qismi esa, ichki qismi 30 bo'lgani uchun, mana bo'yi eniga 30, bo'yiga 50. 30 bo'lgani uchun bu xonamiz o'lchamini qarang, mehmonxonamiz o'lchami bunday kelib chiqyapti. 4 ga 6 ni qo'shamiz. 4 ga 2 ni qo'shsak 6 bo'ladi. Bitta mehmonxonamiz ham mana ko'ryapsizmi, bunday uzunligi fundamenti bir xil ketgan. Ya'ni mehmonxonamiz bu fundamenti 50, bunisi esa 30. Shuni hisobiga qarang. 4 ga 2 ni qo'shsak 6 bo'ladi. 30 ni qo'shsak 6 30 kelib chiqadi. Biz esa bunaqasiga hisoblaymiz biz. Ya'ni fundamentimiz 50 bo'lgani uchun 6 30 ni 20 bu fundamentga tashlaganimizda 6 10 kelib chiqadi. Shunda bizda 3 ga 6 10 mehmonxona bo'lib keladi. Mehmonxona kelib chiqyapti, ya'ni 18.10 kvadrat metr hisobida. Uyimiz o'lchami 1.60 1.60, aylanasi 1.60 deganda bu belgilar, ya'ni bu fundament, mana bu fundamentda. Bu esa eshik, bu esa deraza, bu esa teraska reshetkasi, ya'ni mana ular 3 ta reshetkasi, bu esa teraska ustun, ya'ni bu ustunlar hisoblanadi. Fundament tashqi 50, eniga 50, bo'yiga 50. Ichki qismi esa 30, eniga 30, bo'yiga 50. Oshxonamizni bitta yaxshi joyi, agar u tomondan ham ozgina hovli qilaman desangiz, kirganingizda uyda aylantirganingizda, masalan bundaqa uy turganda, aylanganda darvozaxona bo'ladigan bo'lsa, darvozaxonadan kirib, buyoqdan kirib bemalol uyga kirib chiqqaningizda, hovliga, oshxonadan ham chiqsangiz bo'ladi hovliga. Ya'ni bu hovli hisoblanadigan bo'lsa, oshxonaga ham chiqsangiz bo'ladi, hovliga chiqsangiz bo'ladi oshxona orqali. Mana bu ko'rsatgan bugungi chizmamiz. Avvalambor e'tibor uchun katta rahmat. Albatta fikrlaringizni qoldiringlar tagiga, kamchiliklarni yozinglar. Men elektron pochtam va telegram gruppam bor, yangi telegram gruppa ochdim yaqinda,
o'shanga qo'shilinglar. Va videoning tagida yozilgan hammasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.